Crash bo'lsa ham qiyinda. Soch uzunligidan gapmi qilmaydi. Bulat, men yonimda soching o'yinda. To'g'on nima qilyapsan sen? Men yonimda soching o'yinda. Nima qilyapsan? Menda soch yo'q. Men yonimda shunday soch o'ynash kerakman. Menda yo'q shu soch. Hidlaringdan. Ko'ra? Men ham bir aroq ichib ko'rsammi deyapman. Aroq kimlardir ichsa mol o'xshaydi. Kimlardir ichsa cho'chqa o'xshab qoladi. Shu men ham qaysi hayvonni o'xshashimni bilishim kerak, bir sinab ko'rishim kerak. Nima deysan shunga? Ko'tara olmasang-chi? Bir sinab ko'ray qanqa, bu qaysi hayvonni o'xshashimni bir sol qani men ham bir. Ket u qatti. Kezdan tikib Aka, oxiratingiz o'ylang yo'q. Jonim, aka, men o'g'ilbachaman-ku, jonim akam, qo'yaman. Jonim, sug'ula qaytibsan bilan ichmayman, uyingga yetib qo'yaman. Yura, qanday yaxshi? Yana sanmi? To'xta, kelma yonimga, lekin bir nima bilan urib o'ldiraman o'zini. Ha, nima bo'ldi? Nima qildim men? Bilmaysanmi nima qilganingni? O şu nima qiyam esimde yo'q jo'ra kecha nima bo'ldingiz men qana hayvon bo'ldim nima bo'ldi sanday uchun hayvon bu dunyoga yo'q ekan sen topilmas bir mavjudot ekaningsan kemalik yonimga bir nima bilan solama hay jo'ra men to'xta bir salom alik kema biladiki yonimga solama o'zi